Momin Oripov. Bu nomni san'at vakillari juda yaxshi eslashadi. Bojalar guruhining vakili o'z davrining eng yorqin yulduzlaridan biri bo'ldi. Ular ijro etgan qo'shiqlar har bir o'zbek xonadoniga kirib, quvonch ulashgan bo'lsa ne ajab. Afsuski, beshavqat taqdir Momin Oripovni bu hayotdan juda erta olib ketdi. U ayni kuch-quvvatga to'lgan paytda tuproqqa qo'yildi. Agar xonanda oramizda bo'lganida 15 mart kuni 39 bahorni qarshilagan bo'lardi. Oddiy oilada tug'ilgan, oddiy oilada ko'p musiqa eshitardi. Maktabda ham o'qituvchilarning yordamchisi, uyda meni yordamchim edi. Nima qilsak oldimda turadigan dastyorim, maslahatgo'yim. Adasi ham mamani qilsak, mamdo qilsak, mamdo bo'larmikin dirdilar rahmatli. Yo, keyin adam ham mamdo qilaylu, mamani mamdo qilaylu deb to'tqishligi qiziqardi, rossa qiziqardi to'tqishga. To'rtta to'tqishdan ko'paytirib tashladi. Mehr berib o'stirgan qushlarga rosana qilar. Adasi ham kanarekamiz bo'lardi. Ushligi qarasang jonli bo'lsa uyda yaxshi bo'ladi dirdilaydi. O'shaning uchun jonlini yaxshi ko'rishardi. Hozir shu papugaylar bilan jiyani shug'ullanadi. Tog'amdan eslaydi, odamdan eslaydi deb harakat qiladi. Yaxshi ko'radi. Ular ham qushlarni, otlarni yaxshi ko'radi. Momo rahmatli otni juda ham yaxshi ko'rardi. Otni qattiq otib ko'rsam, ovozini eshitsa tiq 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 oy ot kelyapti. Oy ot kelyapti deb. Axir turg'izib, o'sha otlarni ko'rsatib, ana qilsam. Keyin maktab mahalli bo'lib qoldi. Maktab 22 sinf 1 J sinfiga chiqqan. 1 J sinfiga o'qigan. Endi o'qituvchilarni ham yaxshi ko'rib, shundoq momo hech kim uni otini yetib chaqirishmasdi, toydirishardi. Madki, nima toy deysizlar? Oti bormi momo hojatsam? Yo, bizga toy yaxshi. Hamma erkalab ham chaqirishar ekanmi, boshqa ekanmi, bilmaymanda endi. Toy deysa, yugurgilab kelishardi. Arab tili anaqasi bo'lgani uchun maktabda ingliz tili anaqa tili bo'ladi-ku. Shunda 22-da ixtisoslashgan maktab arab tili edi. Bolam ingliz tiliga ham qiziqib ko'rdi, anaqa ham bo'lib. Oxirida kelganki, ona xattotchilik bilan shug'ullanmayman dedi. Shu narsa qolib ketdi-da. Xattotchilikka chiqaman dedi. Mayli, sen arab tilini bilasan dedim. 5 o'qirdi. O'qituvchilari bir kun keyin ana qildilar. Shu bilan xattotchilikka qatnagan. Arab o'z pochirki chiroyli edi, xattotchilikda ham rasm chizish yaxshi ko'rardi. Voy, mana shunaqa qismi bunaqa bo'lar ekan, voy, mana qismi bunaqa bo'lar ekan deb. Hozir katta jiyaniga o'tgan shu narsa. Endi adamza operatsiya bo'lganlardi. Operatsiya bo'lganlardan keyin o'z pur bo'lganlar, gaz va plitani oldiga borish mumkin bo'lmagan. Rahmatli adamiz keyin uyda harakat qilardik. Deb birga harakat qilardik. Momonjon ham bilan birga yurardi. Endi voy anaqa naqad voy man qarish boraman yuring ketdik deb sotib kelardik o'shani to'g'risini aytsam mehnatda o'sgan bolalarim hech uni yo san qilgin yo ami qilsin yo anu qilsin demasdi mehnat qilsam yonimda mehnat qilardi man pirojkiga kartoshka pishirishmi pyure qilishmi yo bir nimalar qilishmi norin to'g'risam mana shu xon taxtada mana shunaqa qilib o'sha samarqand taxtani 2 kilo xamir shunda sig'dirib beradi. 3 kilo xamir sig'dirib beradi. De, matik, oy. Bolam, sen yo, sig'dirib berma, oy. Yo, pishiravering. Qo'ling kuyib qolmasin, yana sen, qo'lim ko'nib ketgandir, jar-jar-jar deb qilib tashlar. Bir kun ko'sam tegib qolgan bolam rahmatligi. Voy, qiz bo'liga o'xshab ish qildiribsiz. Voy, siz o'g'lingiz xamirda o'tirib degandan keyin ikki qo'li yiringlab ketgandi. Mana 9-poliklinikada
Ahmet aka degan rahmatli doktor bo'lardilar, xirurg, travmatolog olib chiqib, kim bolani qo'lini yedi deganlar-da. Su ana qilganda shuna mashaq ikkita barmoq, mashina bu yoqqa ishib ketib qolgan qo'li. Mashina qilib keyin adas etdiki, qo'y bunga ish bermay qo'yib qolgan. Bunga yana bittasi chiqib ko'rib qolib gapirsa yana ko'z tegib qoladi deganlarda keyin qildirmaganlar ham. Maktab paytidan уже ijodga bizda ham muhabbat bo'lgan, mo'minda ham, yana boshqa do'stlarimizda ham. Qolaversa Jo'lon Shodmonov birga Qobil rahmatli Asqarov juda ham ajoyib bir bola edi. Keyin shu san'atga muhabbatimiz bo'lgan, san'atga bo'lgan bir ishtiyoqimiz bo'lgan, ichimizda olov bo'lgan. Mo'minlar shunaqa bo'lardiki, hattoki hozir onamlarni eslab boshqa o'tirdik. Hech kim pul topib bera olmaganda qancha urush qilayotgan rasxod bo'lsa, o'shani bolalarcha bizga yig'ib, yemay, ichmay uydagilar yeyishimizga, ichimizga bergan pulni yig'ib, shu maytabda o'sha konsert qilishga, bayram tadbirlariga, o'zimiz yonimizdan apparatlarga, studiyalarga sarflaganmiz. Keyin oliygohga kirdik. Toshkent davlat san'at oliygohiga, Mannon Uyg'un nomli oliygohga. Mo'min do'stim rahmatli teatr shunosli o'sha jurnalistika sohasiga biz estrada rejissyorlik fakultetiga topshirdik. Qobil rahmatli Mo'min, Muhbullo do'stimiz shu yerda birga ketar Sebzorda metroda juda ham metrodan to kosmonavtlar metrosiga borguncha juda ham ko'p voqealar bo'lardi. Instga borguncha ijodiy anaqala bir-birimizni to'ldirardik. Keyin katta san'atga yo'l qadam qo'ydik. Ular shu qiziqchilik yo'nalishi, keyin qo'shiqchilik yo'nalishiga o'tishdi. Shu Jahongir aka bilan bojalar bo'ldi. Undan oldin o'sha Yuridikiy kollejda KVN bo'ladi, Qo'noqlar va Zukolar komandasiga men rejissyorlik qilsam, Mom rahmatli ssenaristim bo'lardi, ssenariy yozib berardi. Juda ham samimiy yigit edi, juda ham samimiy inson edi. Odam ajratish yo'q. Qanaqaki qo'lidan yordam keladimi, harakat qiladi. Shunaqa vaziyatlar, shunaqa kunlar bo'lganki, hozir nimani esladim? Hattoki nimadir yordam bergisi kelyapti, lekin o'zida bo'lmasa, kimdandir olib shu yordamni berardi. Mablag' taraflamani boshqa o'zida bo'lmasa ham kimdandir olib o'sha odamni o'sha holatdan chiqib ketishiga yordam beradigan bo'ladi. Buni juda ko'pchilik biladi, faqat mana juda ham ko'pchilik mo'minni bilgan, tanigan odamlar shunaqa xislati borligini juda ham ko'pchilik bilardi. Yaxshilik bilan eslaymiz. Joy jannatda bo'lsin. Surelskiy litseyga bordi. Bordi, kromi keldi, 2 ball yetmadi. 2 ball yetmadi. Shu bilan yig'lab keldi. Oy, men o'qishga kira olmadim. Bolam, o'qishga kiraolmasang dedim, u texnikum, litsey. Balkim katta eski yo'ling ochilib qolarsa, ko'ramiz. Mana mana shu yerda kelyapti, anta o'tiribman. O'tirsam, nima bo'ldi? Imtihonni anaqasini bildingmi? Nima bo'pti, instinktga desam. Dedi, kiraolmadi. Shuncha harakat qilib edimman, shuncha tayyorlanish, unaqa ish buyurmasdik, o'tirib darsini qilsin, shu bo'li. Nima sharoit bo'lsa, harakat qilganimizni qilib berishga. Keyin shu bilan onajon kelib quchoqlab o'pdi-da. Maskada nasi aytingmi, xursand qilaman, kulib turing deb. Ha, bolam, eshitaman. Men shunaqa nima bo'ldi dedim. Yiqilibdi deb o'ylamam, ona hali men bor ko'chaga kirib chiqasam. Keyin ona byudjetda birinchi bo'lib turibman, birinchi. Bilasizmi? Dedi. Yozib o'bargan ssenariyimni olib qolishdi, bizga bunaqa bo'lmoq kerak edi, dedi. Teatr qilib chiqsa, agar pulimiz ko'payib ketgan odamlar, onam xotiramiz yaxshi bo'ladi. Ha, mayli endi bolam dedim. Yaxshi dedim. Lekin u anaqa ham yo'q, daftari ham yo'qolib ketdi. O'shanda inski berib kelganmi, bilmayman. Mayli olib qolishgan, sen shunchalik o'tibsan, bolam xursand. Menga qarab qo'shnim yig'ladi. Siz nima yig'lavasiz? Men ham o'g'lim esliga kirmasin, sizga o'xshab, niyat qilib yig'lavatdi. San'atga qiziqishdi, uyimizda gap bo'lardi. Adamiz rahmatlining gaplari bo'lardi. Endi etdi,
çildirme keşem var, anakasiyem var. Bu mesela stoliyem çalışıyorduk ki turşadır, uşan makilere. Kigin bulana cana can ortağları, kelelerine Allah rahmeti yağgan basın. Rüstem karı kendini bilirsin mi? Rüstem karını aşulelerini başında koyup iştirdi. Anki, bunda kişinin kızıl magnetofonumuz bulardı. Ana uşağını koyup alıp, Rüstem karı kendini aşulelerini iştirdi. Bir gün geldi. Orta, da halısı oğluyum hangi oğuşuyken sanatkar buladı. Bunu bu oturuşu dedi geldi. Uşağın aylantıradığın magnetofonunu, mesela kasetesini bir git geldi. Ana uşağı şuların rızı kopya iştirdi. Hey, münakı oturu iştirmen ya, mundur odanam isteyim olan. Adam aslında iştikim ki vardı diye uşağı şuları. Ben yıldız bul diyem, niyetlerine gittiyem. Ben şimdi ayağıdan tıkılıp gitsin, iştikim hap kalamazsınız. Ben bolamdan fakirlenim. Bir gün kursan geldi. Hem bolam desem, ona maskep tanesini etsem kursan bolasın mı? Hapı bolasın mı? Dedi. Ay ne miyken ete koyun bolam desem, ne karadı? Ona ben kötü şule ettim. Bana kurbum yetti. Samandar kemle bilem, şu 2007 yıl bu etkem. O yüzden samandar kemle bilem kötü şule ettim. Bana küçüm yeterken kötü şule ettim. Mayın kokun soşlarını sırma olmadan Bakli bulurlar mı kemen bela olmadan Umum bilen Mektepte Ukem bilen paralel sınıfta okuşken Bir de Kadırdan bu gemimiz Şiir yazışken kızı kardım onun Avala birinci o Bu benimce hayalleyen bu megen Ondan ki Aşule yetemeyen de şair bulamayan de gen Şiir yazardı şiir Şahnaz şagırt bulup, şiirle yazıp, doğru mu? Şahnaz teşirip anakı verirdi. Kur verirdi. Ben geyim kor isterdi. Alış şiir yazdım, karagen de. Şimdi alıştıp yapırardı ben, ortağıydık. Bir yaş küçükünü bulsayım, ortağıydı, iki ülke de yürürdük. Cahan girerken, Yurditski Kolej'de KVN tayarlardılar. Şu ülkem gelen grubunu, Fahreddin'in grubunu KVN'e tayarlaganlardı. Biz hani ki gelişerdi, repetitsiya qilardik, ko'p aytdi, mini disk degan narsa bo'lardi bizani uyda. Men ashula etishga qiziqardim, ashula etib ham yurardim. Chalarda aytgansizlar, shu Zulfiya opamni. Kechqurun Mo'min Rahmonli telefon qilyapti. Alish, nima qilamiz deydi. O'zimiz aytamiz, chaqiramiz. Hech kim chaqirmaydi. Kelaman dedim, bolalarni aytaman dedim, keluvdik esingizda? Esingizda. Chiroyli qilib o'tkazdik, keyin Aşule yetişke kızıkardım. Cahona gəm mənge kuldurışke teatr ilizovunu bir narsa qılamızdı gən idilə. Bu narsa bizən uyudu təyirlən gən, min diskdə təyirlən gəmimiz. Gən studiyada yazamızdı iş gən. Gən mənge etkən də birincə. Hələ şuna qılamızdı gənlərdə. O ki, mən kuldurış qolumdan kemiydi. Bar narsan etkən mən deyəndi. Məndə aktorski narsa qabiliyyət bu məgən, torur ağa. O ki, mən Aşule yetişke kızıqamam, bu kuldurışke ben kolumdan kemiydi o ki etsem. Bayağı kısayıp olardım degenle ki, mumumuna yakınımız toktayın o ki bir yakışı bola var. İcat kıla degen, yakışı uzunluğum, ukem, dostum, yakınımdır. Ki mumumunu çakırgen ben. Ki mumun üye o ki bilen iş var. Kılamız mı degen ben? Kelemen degen, kegen keçes, kegen oturgenmiz. Gaplashib o'sha teatralizovni bir nomer qilingan. Birinchi to'yga shovvozlar guruhi bo'lib chiqilgan edi. Keyin u programmaning oxirida aka-uka bo'lamiz do'day, boja-boja bo'lamiz do'day degan ashula bo'lgan. Ha, bor edi. To'g'ri? Keyin ukam aytib qo'ygan. Oke, shovvozlar emas, bojalar qilaylik oxiri taqalish shunga taqalyapti degan. Keyin Jahon aka mo'minam zo'ru deganlar. Şunlara ki birinci gün tuğge şovazlar bulup çıkılırken, ertesi günde bacalar bulup çıkılırken. Bacalar bulup çıkılırken, şu ki yani icat birge bulurken, ben mini disk koyardım birge. Şöyle etsem, ben hani kalıp stüdyoda yazamız deyişken, ya, fanagram akımımız, şu o gapırıyla ben koyu veremem, onu görüp koyu verardım.
repertuarligini. Shu bilan keyin bojalar paydo bo'lgan. Akajon, men bu qizni juda yaxshi taniyman. U qiz mening qo'shnim bo'ladi. O'zi ham bor-ku, voy. Rasa maqtanchoq qizdi. Nuqul maqtangan, maqtangan. Ha, nima deb maqtanadi? Hamma biladi, buni qiziqchilikdan boshlashgan. Keyin uyog'i keyin ketdi, darsi ashulaga o'tib ketishgan. Keyin Tohir Sadiqov aytgan, lekin men falon anaqada Turkiston saroyida konsertim bor. Qani kelinglar ko'ramiz. Ya'ni keyin bular konsertga tayyorlanib borishgan. O'sha yerda keyin Tohir Sadiqov qo'llab ularni shundan keyin ko'tarilib ketishgandi. Shunaqa bo'lgan. Oddiy bola edi. Qachon qarasang qo'li ko'ksida, kimga yordam kerak bo'lsa, yo'anti kampirlar inqillab-sinqillab kelganda ham, xudo rahmat qilsin, xola rosa duo qilardilar ular ham. Voy, keyin bo'lib qolganman seni o'g'lingligini deb, ko'z tegmasin senga deb rosa duo qilganlar. Qaq ketasiz, opaqajon desa, men qaragan, men Yunusobodga qizimga ketaman, siz o'tiring, olib qo'yaman siz. Yo'q, ey, uyat bo'ladi. Chiqing sizga deyman. Eni ko'p ishlatardi. Chiqing sizga, men sizdan pul olmayman, chiqmayman, sizni tashib qo'yaman. Mana mashta kimdir qo'lida og'ir yuk bilan kelayotgan bo'lsa, yordamini ayamasdi hech kimdan. To'yga chiqishlarimiz 2002-yildan boshlangan. O'sha yozda tayyorgarlik ko'rganmiz, bir oy, ikki oy harakat qilib, keyin o'sha avgust oylarida adashmasam, birinchi to'yimiz Antares to'yxona bo'lardi, hozir Turin o'rnida. O'shaqa chiqqanmiz. Birinchi to'y o'sha yerda bo'lgan. Hamma zo'r qabul qilgan. U payt mashina bo'lmas edi. Avtobusda ham borilgan to'yga. Uylarimizga chiqizlib bostirib kelgan mahalla bo'lgandi. Bir mahal kalta yemoqchi ham bo'lishgan. Sen meni sinimga qarab ashula etsan, sen mana qolsan, ona qolsan deganlar ham o'zining kaguti sinisini qizg'anganlar ham bo'lgan. Endi hozir shu bola eslasa, opaqa kechiring deb qo'yadi. Yaxshi, san'atdan yomon bo'lmadi. Shunchalik mana hurmat qilishib hali hozirgacha mana hali hozirgi zamongacha hurmat qilib kelishadi bolam. Yomon bo'lsa bor deydigan odamlar ham bo'lishi bor, boshqa bor. Mana hali ham esladim. Men aytaman mana voy, to'yda 1.5 ming odam bo'lgan bo'lsa, janozada 10 mingdan oshiq odam bo'ldi. Men kechida ana Farhod jonmi otlar nima edi? Shu o'shalar o'tdilar. Ularni onalariga sabr toqat tilayman. Bu narsa meni o'zimni boshimdan o'tgan. Mashli to'lib ketgan odamga ishonasizmi? Bizani olib kelishimizni qo'yishgan ekan. Men o'zim borganman olib kelishga adasi bilan birga. Bildingiz? Shetda kechasi mashinalar anaqa qilsa, shetda bola dijur turib, shetda anaqa bo'lishgan. Inyazga borishgan, Kamol o'shatib bitirganlar. Keyin o'shatib bitirganlari uchun anaqa o'sha bir qanaqangdir tadbir o'tkazganda, Jovlon. O'sha institutda qanaqangdir tadbir bo'lgan. Ana o'shanda borganda o'sha qizlarni anaqasi ano qizlar kumir bo'ladi-yu, shunaqa bo'lganlar. Keyin ikkita yosh bir-birini xolagan, keyin to'y bo'lgan. Mana misolchi mana bir xil, yo'q, buni olib bermayman dedi-de. Yo'q, olib bermayman dedi. Yadasi aytdiki, o'zi xolaganini olib bergan. Ertaga sen olib berganimdan keyin chiqisha olmay qolsa, unda chato bo'ladi. Unda hayoti buzilib ketadi. O'zini xolaganini olib bersang, o'shanga yarasha anaqa bo'ladi. Bildingiz? O'shancha o'zini xolagan nom berganmiz. Maylin azgina hayot kechirdi. Mana o'g'li bor, Allohga shukr. Mana 15 yoshdagi to'ldi. Katta yigit bo'ldi, u ham Uspenskiyda o'qiydi. Ot bosmagan joylarni toylab olsin deb duo qilib o'tiraman bularni hammasini. Allohim yurganda yo'lda, o'tirganda o'rnida, Allohim o'z panohida asrasin. Hamisha ikkita bolamdan yuradi, uchta bolamdan yuradi misol uchun. Shunga aytaman, bolam bemahal o'limdan asraydi. Hech qaysi ona yoki hech qaysi ota farzandog'ini ko'rmasin ekan. Ayol kishi yig'lab yig'idan chiqazib olar ekan.
Mana anamdan absirni infarkt bo'ldi. Masalan, erkak kishi ko'zini yoshini ko'rsatmayman deb absirni infarkt bo'ldi. Qolam komola bilan vardi kelinimiz yaxshi, kelib turishadi, Bilohoja ham kelib turadi. Kelib o'tirib mehmon bo'lib ketishadi. Yaxshi. Ona bola jidan etib chiqishibdi, ko'rgandirsiz. Shunga xursand bo'ldim. Xursandchilik azgina ko'z yoshlari bo'ldi. Sahnada o'g'limni ko'rgandek bo'ldim. Telefon qilib tabrikladim. Xursandman. Balam san'atga qaytganidan xursandman. Ashul etgandan xursandman. Umri uzoq bo'lsin birinchidan. Yaxshi joyga kuyov bo'lsin. Endigina 25 yoshni qarshilagan xonandaning o'limiga 2009-yilning 29-iyun kuni ro'y bergan mudhish avtohalokat sabab bo'ldi. Uning yo'ldagi hamrohlari Jahongir Pozuljonov hamda Javlon Shodmonov og'ir tan jarohatlari bilan bir necha oy shifoxonada davolanishdi. Xandaryoga yetishayotganda unaqa qilmagan. U yerda telefon qo'yatdi, soat 12 edi. Ona biz O'zbekistonga o'tdik dedi. O'zbekistonga o'tdik demakki, ovqatlandinglarmi desam, ha, Jahon akamgilar bilan ovqatlandik, ona dedi. Ovqatlanishgan, shu bitta noto'g'ri yo'l ko'rsatvorilgan bo'lgan dedi. Biz noto'g'ri yo'l ko'rsatib olgan. Ismoilni 28 avargimsa, 29 da xabar keldi. Men o'zim qo'lga ololmadim. Azam bo'lmadi. Xabari bo'lgan dedi, xabar keldi dedi. Men kelmadim. Ukasi syomka dedi. Ukasi syomkada bo'lgandi. O'sha yerda O'zbek film studiyasida bo'lishgan bular. O'shanda Obini Koran prodyuser kelib, Ma'ruf Hoja kelib, "Sanda ishim bor, gapim bor. Oning oldiga borish kerak." Bo'lmasam kechqurun gaplashganman o'z bilan. Endi har o'zimni ham gam gapirishdi bu har xil bug'ur bo'lmag'urchi gaplarni har nimani eshitdim. Ichida qizlar ham bo'lgan deyishdi, bolalar ham bo'lgan deyishdi, ichib olgan ham deyishdi. Qanaqa qilib qizlar bo'ladi mashinani ichida o'z to'rtta erkak kelayotgan bo'lsa. Bolalar hammasi ibodatlik-ku. Ayniqsa mani bolam. Agar shu Komoladan tashqari bitta qizga ko'z olaytirgan bo'lsa-chi, men kafil deyman. Komolan boshdan oxirigacha Komolani degan bola. Bir-birini jonim deb chaqirishardi. Tushunasizmi? Jon, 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 jon. Bir-birini yer ko'kka ishonishmasdi. Allohim mana senga dedi shikli. Alloh berdi, Alloh oldi de. Alloh bilan bar olisha olmaysiz. Alloh bilan olisha olmaysiz. Shuning uchun o'zi berdi shu mana hali hanizgacha shu mahalgacha hurmat qilishadi. Kim eslasa ham Xudo rahmat qilsin deb eslaydi bu katta gap. Bir xilla eslay, bir xilla eslamasa yomon inson bo'lganda deyman, "Ey, seni eslaymanmi?" deb aytardi. Shunchalik farzandlariga otini qo'yishdi. Mana Komolani ham akalari Mo'minxo'ja qo'ygan, Mo'minjon qo'yganlar o'g'illarining otini. Men bizda bor yana bitta Mo'min. Og'aynlari o'g'lining otini qo'ygan. Katta farzandiga kichkin buni otasining otini qo'yishgan Ma'murjon. Bittasiga Mo'min deb ot qo'yishgan. Sizni bolangizga o'xshab yursin. Men bolamga o'xshasam, mayli. Martabalar balam bo'lib yursin. Lekin umri o'xshamas. Umri o'xshamas. Har doim mayli, oldin kelgan oldin ketish kerak. Azgina bo'lsa ham yashash kerak bular. Qanaqangidir. Mayli. Biz endi ko'p ko'rdik, boshqa qildik. Endi bir nimani ko'ryapti, bir ishda mani ko'ryotgan. O'shaning uchun ko'p bo'lsa ham
Şu ortamızda bollarımız kalsın. Az günü bulsun hem yaşasın. Kup hayat kurmadı. Lekin, benimki mazmunli hayat geçirişdi. Jahongir Poziljonov do'stining o'rnini hech kim bosa olmasligini aytib, bojalar guruhi tarkibini yangilamadi. Suhbatdoshimiz Jamila Oripova ham Jahongir Poziljonov va Javlon Shodmonovdan minnatdor ekanligi, ular sabab umra safariga borganligini aytib o'tdi.